саламатсың жаным апа. Бүгүнкү өздүк байрамыңыз менен сизге кааларым чын соолук, узун өмүр, бешиңизге ийгилик. Ар дайым жадырап жайнап, атам экөөңүздөр бактылуу болуңуздар. Эч качан оорубаңыздар. Биз сизди жакшы көрөбүз. Канчалык сизди көңүлүңүздү оорутсак, кечирип каласыз деген үмүттөбүз. Баары бир сизди жакшы көрөм. Апам ордунда, апасыз апа экен. Алыс кетсем үйүмдөн кабатырланып, күнү түнү уктабай санага батып, кара чачың агартып бизди чоңойттуң. Рахматымды айтсам да, таманыңдан өпсөм да, аздык кылат апакем. Апакемдин маанайы ачык болсун ар дайым. Оорубачы апаке, узун өмүр каалаймыз. Алтын апаке, төрүбүздүн көркүсүң бейиш үйүбүз. Сизден алып тарбия тунук билибиз. Балдарыңды чоңойттуң, урмат сыйын көр. Небере да жетелеп, алар сага эркелеп, узак өмүр сүрүңүз. Енеке бай, сыймы
Bugun qutlug' xonadoningizga, jannatdan bir parcha bo'lgan baxt koshonangizga xonadon qirolichasi, hayotli onlar egasi, qutlug' yoshning sohibasi bo'lgan Mo'rizxon onajonimizni 63 yoshlaridan muborakbod etishlik uchun tashrif buyurdik. Ayajonim qo'ling ko'z quloq bo'lsin. Uzun bo'lsin. Aka keling. Yaxshi yuribsizmi? Sog'ligingiz yaxshimi? Tinchqin so'zlarni ayashakam. Boringizga shukr. Sog' salomatmisizlar? Allohim mana shu chiroyli, munavvar to'yga yana uchrashtirib qo'yganiga behisob shukrlar bo'lsin. Sizlarni bugun xonadoninglarga farzandlaringlarning iltimoslari bilan tashrif buyurdik. Jondan aziz dilbandlaringiz, umid bilan voyaga yetgan farzandlaringiz, oq yurt, oq taraf, halol rizq bilan voyaga yetgan dilbandlaringiz Baqtbek, Aybek, Mirmay, Ayperi, Klara, Safargul va kelinlaringiz Yorqinoy, Aychiliklar nomidan, nevaralaringiz nomidan tashrif buyurdik jinajon. Umrlar uzun bo'lsin, birgalikda qo'sha qaringlar, hamma yaxshiliklar sizlarga bo'lsin. Berekasi to'g'ilgan, rizqi mo'l, qutlug' o'zlik kuningiz bilan qutlug'layman. Jaratgan uyingizlarga tinchlik, yuragingizlarga rohat, turmushingizda yaxshiliklar nasib qilsin. Yuragimdan ichidagi yuragim opaka, apalarimizning umri uzun bo'lsin. Jaratgan berekali umr bersin. Allohim yaxshilik bor, vaqtning balo apalarimizga sizga nasib etsin. Meringiz bizga to'g'ilgan, aqbatlarimiz bizga berilgan, qabul bo'lsin doim opaka, jashaqilon tushbay to'rimdan. Qabul bo'lsin doim opaka, siy hurmat ko'rib ushul o'tirdim. Bugun tug'ilgan kuningiz opa, din sog'liqda juringiz opa, uzoq yashab umr suringiz. Sizga qalay o'g'il qizimiz, uzoq yashab umr suringiz. Siz doim omon juringiz. Tug'ilgan kuningiz qutlug' bo'lsin degan. Biz uzun bo'lsin, hamma yaxshiliklar sizlar uchun tilab qolamiz. Sog'lar muborak bo'lsin. Endi bitta mazza qilib qo'yinglar, keyin davom ettiramiz. Marhamat. Xush kelibsizlar, rahmat baringlarga. Netlab tilasangiz maqsadingizga yetkazinglar. Mayli. Adem tinch bo'lsin. Baxtu davlat boshimdagi toj, kuy alangular. Boshimdagi toj, kuy alanga yangratil xiroch. Faristadek, yoyib qirq quloch. Olam debor, bo'lar fidoyi, orzulari qottur samoyi. Olam debor, bo'lar fidoyi, orzulari qottur samoyi. Daryozdagi
bo'lsin. O'zimni suyimli jigarchanim. Biroq yaxshi ko'raman bu jigarcha azaldan samimiy, dilkash, xalqsal ayol. Jigar, sizni bugun tug'ilgan kuningiz bilan qarang, hamma farzandlaringiz kelishibdi. Qizlaringiz, o'g'illaringiz sizni yaxshi ko'rishayotgan. Ilohim opasi bilan birga qo'shiq qaringlar. Akam-ukalarning umidlari uzun bo'lsin. Hamma farzandlaringiz chiroyli dastxonlarni yetkazishdi mana. Va sizga yana bitta yaqin insoningiz, Yorqinmay qizingiz nomidan ham duo so'rab oldik. Yorqinmay juda ham opamni yaxshi ko'raman. Onamni yo'qotganman, o'z onamni yo'qotgandan keyin opam menga o'z onamdan ham aziz bo'lib qolgan. Meni xafakalchiliklarimni kechirib, to'g'ri yo'lga boshlab, yomonimni yashirib, yaxshini oshirib, meni o'z qizidek qabul qilgan onajonimni yaxshi ko'raman deya sizga sog'inchli salomlarimizni yetkazib qo'yishni iltimos qildi. Mana qo'g'irchog'imiz sizni bag'riga bosib qo'ymoqchi. Marhamat. Bitta bag'ringizga bosib qo'yasiz. Va mana shu qo'g'irchoq bilan tanishamiz. Bugun sizni xursand qilish uchun tashrif buyurgan bu sirli qo'g'irchoq kim ekan? Marhamat. Tug'ilgan kuningiz qutlug' bo'lsin. Mana Yorqinay bizga alohida onajonim uchun tilaklarimni, sog'inchli salomlarni yetkazib qo'ying degan qizlaringiz, farzandlaringiz nomiga baxtiga sog' bo'ling. Birgalikda turasizlar hammanglar. Onajon, jonim onam, sizni juda yaxshi ko'raman. Ishqim bayoniga qog'oz yetmaydi. Men sizga shunday qalqon bo'laman, anduhlar qalbingizni vayron etmaydi. Onam, sizni juda yaxshi ko'raman. Beshigimni quchgan tuningiz haqqa. Biroz hayallasam xavotir olib, ostonada o'tgan kuningiz haqqa. Onam, sizni juda yaxshi ko'raman. Boshimda tojim siz, jannat siz menga. Boshqa birovlarga tushmaydi ishim. Hammadan ham ko'proq keraksiz menga. Onam, sizni juda yaxshi ko'raman. O'zga sevgilarning barchasi yolg'on, beminnat mehringiz tuyib yuraman. Onajon, hammadan azizsiz. Azizsiz har on. Farzandlarning baxtiga sog' bo'ling. Tug'ilgan kuningiz qutlug' bo'lsin. Bugun mana atayin siz uchun tashrif buyurgan farzandlaringiz baxtiga sog' bo'linglar va birgalikda akam qani, akam bilan birga bitta o'ynab beringlar, kelinglar. Atay Qirg'izistondan tashrif buyurgan mehmonlarimiz uchun Andijon polkasini qo'yamiz. Andijonga kelib, Andijonga tushib ketsa bo'lmaydi.
Şurada çay sağlarını rağmen görgen uğur kızlardan, ellerinizden Allah razı olsun. Rahmat. Sizi xursand qilish uchun, ko'yingizni ko'tarish uchun ana ovora bo'lib atay kelishibdi. Bitta insonni ko'nglini olish Ka'bani obod qilish bilan barobar savobga ega ekan. Ilohim Ka'bani qaytadan obod qilganlik savobiga erishgan bo'lsin o'g'il qizlaringiz. Ikki dunyo saodatiga erishsin. Allohim rozi bo'lsin bulardan. Akam bilan birga baxtlarni ko'ring. Endi esdalik bitta rasmga tushib olamiz, keyin davom etamiz. Va qizlar qiynalib ketishmasin. Endi onajonimiz uchun atalgan farzandlarni bori mehri, muhabbati qo'shib tayyorlagan shirinlikni taqdim qilamiz. Hammamiz olqishlab turamiz, qo'shilishib, kuylashib turamiz. Bugungi ishtirokchi sohibasi bo'lgan Mo'nisxon jangamga bitta chiroyli tilak bildiradigan haqli inson, tabriklash uchun eng loyiq bo'lgan inson juft halolingiz. Matraym akam bilan mana shunaqa chiroyli, iymon, e'tiqodli, go'zal, yaxshi farzandlarni tarbiya qilibsizlar. Akam sizni tabriklash uchun so'z beraman va akamga tabriklashdan oldin bitta savol bermoqchiman. Aka, to'ylar bo'lganiga necha yil bo'ldi? 83 yıl. 83 yıl to'ylar bo'lgan. 60 yıl. Necha yil bo'lgan bo'ladi? 41 yıl. 41 yil bo'ldi. 41 yildan beri mana shu go'zal qizga oxirgi marta qachon gul berdingiz? Bu yoqqa borsam naqd beraman. Endi shuni bitta isbotlar berasiz. Rahmat. Rahmat. Birgalikda baxtini, huzunini, farzandlarni rohatini ko'rib, endi qo'shimchalarni ham so'z beramiz. Mana bugun jim qilgan kunida turar ekanmiz, barimiz xursandmiz. Quvvat kunimiz bo'lsin, qaymiz. Xudo umrdan ko'pini ko'rdik. Akamni ko'ngil qo'shiqlari bilan bolalarni o'zini ko'rdilar. Xudoy endi shu oilalar shu kunni yetkazishga nasib qilsin. Rahmat. Akamizga shu hozir yuzlashib turganda ham akamizga o'rni tarqalashga kelaylik. Endi o'g'il qizlarga ham so'z beramiz. Kelar qizlar yigitlar hammalar. Mina akamning degan ijem so'zini qo'shgan, aymat meni degan balda bo'lmasligingizni ko'rib kulurmizlar. Kimga beradi? Qizlarga. Chekidan siyladi. Biz sizi yaxshi ko'ramiz. Uzoq umr surib, sizlarga yaqin farzandlar bo'lganlar bizning azob. Assalomu alaykum.
Geçerimiz bulana kadar sizi tutuklayın. Vay dedekleri. Canım canım. Ata Allah'ın den soğuk versin sizlerge. Sizler kızlarıma, bollarıma doğanca sıymaktanamız. Atamı kumrar, baktığınızga bar doğrular. Allah'ın den soğuk versin. Biz sizi yaxşı görürüz. Geversin be. Oh, gelsin mi? Assalamualaikum. Apa kulağımız duası. Esok kulağımız. Hayvanlar taşına hepimiz tasmasa. Bundan daha bunlar mesela daha abayımız görevi kulağımız. Tanrı'nın bahtımına, Allah'ına. Waktu harus kusubila, naruga jubila, saatnya so, senang Allah. Assalamualaikum. Allah özlük bayramınızı cüncülükle kutlayız. Sizge kalın, uzun ömür, cümle sonu. Allah'ın kança ömür vergen bolsa oşoyun oynop жүрүңүз апаке. Бардык дүйнөдө жакшылыктар каалайм. Атам экөөңүздөр оорубаңыздар, бар болуңуздар. Апам өткөн, мен сизди экинчи апам деймин. Апа деп сыгатпасын кечмейм апаке. Rahmat hamma yoshlarga sog' qo'shilamiz. Ilohim yoshlarga ijobat bo'lsin. Baxtlarga toj davlatlar, boyliklar, ota-onalarga ko'z tegmasin. Mehr muhabbatlariga loyiq farzandlar bo'lib, ularga duolar, rahmatlar olib berish nasib qilsin. Azizlar, sizlardan onamga sovg'alar his-jatganlar birga bo'ldik. Yana yaxshi kunlarda, chiroyli davrlarda uchrashguncha omon bo'linglar. Salomat bo'linglar. Endi Jenijon kanalingizga bitta minnatdorchilik qilib qo'yasiz. Aka, kelingizlar birga turing. Şuraya gelgen meymanlar kuş kepsiner, ardına tınç bolgula, eli yurtumuz, tuğan uruk, bari tınç bolayla, koşuna kolonmayın. Buna şu ballarıma, olsunlarıma, koşunlarıma, bari gelinlerime rahmat aytadı. Kudayım var olsun, baktılı olsun, bala çakaların oğuzlarını görüp gülüşe versin. Bardına rahmat, ömrüңөр uzun, baktılуу, rızkılуу болгула бардыгыңар. Ошо Россияда жүргөн бакытыма Кудайым ошолорго ден соолук берсин, uzun ömür берсин. Тапкан туугандары баары жакшылыктарга насип этсин. Ошо Россияда жүргөн кегиме кызыма, күйөө балдарыма баардыгына рахмат айтамын. Тынч болсун олорам, бактылуу болсун. Manavi Aybek'e, bari kelinlerime, bari tınçlık, amaçlılık, baktılılıklı kalayman. Yerlilerim nerede, bari ağzın acımlarım, kurban uruk kızlarım, bari tınç olursun. Köy baldarım ben. Köy baldarım, tınç olursun, rızkılı olsun. Oşolarga kızlarım beli oturuşar, rahmat oşolargayım. Rahmat, sizlergeyim rahmat, sanday. Yaxşı uşunday köpçülükün münasını alıp tüleverdiler, rahmat. Rahmat. Hiç verenen kalanın yolu oturdu bile. Geçe doğular, tekrarlar. Antalya çıktı. Bizim sürpriz degani shunda. Iloyim bolalarni baxtini birgalikda ko'zlar omon bo'linglar, xonadonida faqat yaxshi kunlar bo'lsin. Uyga kirib, çay içeceğim. Yana çay içingiz.